Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizning mavzusi 2-chi amaliy mashg'ulot noallel genlarning o'zaro ta'siriga doir masalalar yetish. Keling, avval o'tgan darsdagi mavzularimizni biroz takrorlab olsak. Tayanch bilimlarimizni mustahkamlab olaylik. Quyidagi savollar bilan sizga murojaat qilaman. Siz albatta bularga javob berasiz deb umid qilaman. Birinchi savolim. Komplementar ta'sir deb qanday ta'sirga aytiladi? Juda ham to'g'ri javob berdingiz. Komplementar ta'sir deb genotipda allel bo'lmagan genlarning o'zaro ta'siri natijasida organizmda mavjud bo'lmagan genlarning rivojlanishiga olib kelishi komplementar ta'sir yoki to'ldiruvchi ta'sir deb aytiladi. Ikkinchi savolim. Epistaz deb nimaga aytiladi? To'g'ri javob berdingiz. Fenotipda bir dominant genning allel bo'lmagan ikkinchi dominant gen ustidan ustunlik qilishi bu epistaz deb ataladi. Uchinchi savolim. Ingibitor gen deb qanday genga aytiladi? To'g'ri javob berdingiz. Bir dominant genning allel bo'lmagan ikkinchi dominant gen ustidan ustunlik qilishi yoki bo'lmasam shu ikkinchi dominant gen faoliyatini to'xtatuvchi gen bu ingibitor gen deb ataladi. Yaxshi. O'tgan mavzularimizni biroz takrorlab oldik. Endi bugungi mavzuyimiz bilan tanishamiz. Bugungi mavzuyimiz noallel genlarning o'zaro ta'siriga doir masalalar yechish bo'lib, biz quyidagi masalalar bilan tanishamiz. Darsligimizda amaliy mashg'ulot uchun berilgan masalalar yechimini yechishga harakat qilamiz. Birinchi masalamiz, shartini o'qiymiz. Tovuqning yong'oqsimon tojli formalari oddiy tojli xo'rozlar bilan chatishtirilganda quyidagi natija olingan. A bandida tovuq xo'rozlarning 50% yong'oqsimon, 50% gulsimon tojli. B bandida hamma tovuq va xo'rozlar yong'oqsimon tojli. D bandida tovuq va xo'rozlarning 50% yong'oqsimon, 50% no'xatsimon tojli. E bandida tovuq va xo'rozlarning 25% gulsimon, 25% no'xatsimon, 25% yong'oqsimon, 25% esa oddiy tojli bo'lgan. Chatishtirishda qatnashgan tovuq va xo'rozlar ota-ona genotiplarini va F1 duragaylarining genotipini aniqlang. Keling avval tovuq zotlarida tojning shakllarini fenotip va genotiplar bilan tanishib olamiz. Tovuq zotlarida tojning shakllari. Birinchisi oddiy toj. Uning genotipi kichik A, kichik A, kichik B, kichik B bilan belgilanadi. Ikkinchi tip no'xatsimon toj. Genotipi kichik A, kichik A, katta B, katta B. Ikkinchisi kichik A, kichik A, katta B, kichik B ham no'xatsimon toj belgisini genotipi hisoblanadi. Uchinchisi yong'oqsimon tojli tovuqlar genotipi quyidagicha bo'ladi. Katta A, katta A, katta B, katta B. Katta A, kichik A, katta B, katta B. Katta A, katta A, katta B, kichik B. Katta A, kichik A, katta B, kichik B. To'rtinchi toj shaklimiz gulsimon toj. Uning genotipi quyidagicha. Katta A, katta A, kichik B, kichik B. Katta A, kichik A, kichik B, kichik B.
Biz tanishib o'tganlarimiz tovuqlarda toj shakllarining genotiplari edi. Masalamizni yechishni davom etamiz. A bandida F1 da tovuq xo'rozlarning 50% yong'oqsimon, 50% gulsimon tojli olindi. Topishimiz kerak bo'lgani ota-ona formalarining genotipini va F1 avlodlarining genotipini topishimiz kerak. Masalani yechish uchun quyidagicha genotiplardan foydalanamiz. Keling, shuni doskada yechib ko'ramiz. Ota-ona belgisini yozib olamiz. Onalik uchun olingan genotip. Bu yong'oqsimon tojli tovuqlar. Katta A, katta A, katta B va kichik B genotipini oldim. Buni chatishtiramiz. Oddiy tojli xo'rozlar bilan. Bu otalik belgisi hisoblanardi, bilasiz. Kichik A, kichik A, katta B, kichik B, kichik B. Bu oddiy tojli xo'rozlarning genotipi hisoblanadi. Birinchi qiladigan ishimiz gametalar olish bo'ladi. 2N formulasi bo'yicha quyidagi genotipdan bitta heterozigota formalar bor. Demak, 2ning 1-darajasi, 2ning 1-darajasi 2 ga teng. Quyidagi genotipdan 2 xil gameta olamiz. Katta A. Katta A ni yozib olaman. Bular dominant gamazigota, heterozigota formalarni bittadan yoniga yozib chiqaman. Shunda 2 xil gameta oldik. Ikkinchi genotipimizdan esa resessiv gamazigota bo'lganligi uchun bulardan bitta gameta olinadi. Kichik A, kichik B. Keyingi ishimiz F1 avlodlarini olish. F1 bu birinchi avlod hisoblanadi. Buni olish uchun pinnet katakchasini chizib olamiz. Gorizontal bo'ylab onalikdan olingan gametalarni yozib chiqaman va onalik belgisini qo'yib qo'yaman. Birinchi gametamiz katta A, katta B, ikkinchi gametamiz katta A, kichik B. Vertikal bo'ylab otalikdan olingan gametalarni yozib olaman. Kichik A, kichik B. Va endi avlodlarni olamiz, ya'ni F1 avlodlarini. Yozib chiqamiz. Birinchi belgilini harflarni katta A, kichik A, katta B, kichik B. Ikkinchisiga katta A, kichik A, kichik B, kichik B. F1 da hammasi bo'lib 2 ta avlod oldik va endi ularning genotip va fenotipini aniqlaymiz. Fenotip bo'yicha masala shartida berilgan yong'oqsimon tojli va gulsimon tojli avlodlar oldik. Yozamiz. Birinchisi yong'oqsimon tojli, bunisi gulsimon tojli. Masala shartida so'ralgan bizda F1 avlodlarining genotiplarini va ota-ona formalarining genotiplari so'ralgan. Ota-ona formalarining genotiplari quyidagilardan iborat bo'ldi. Javobini yon pastiga yoza qolaman. Javob. Ota-ona formalarining genotipi katta A, katta A, katta B, kichik B. Bu onalik genotipi bo'ldi. Otalik genotipi esa kichik A, kichik A, kichik B, kichik B. Bu ota-ona formalarining genotipi bo'ldi. F1 avlodning genotipi esa bittasi D heterozigota forma, ikkinchisi katta A, kichik A, kichik B, kichik B genotipga ega bo'ldi. Biz masalamizning A bandini yechdik. Masalamizning B bandida F1 da hamma
tovuq va xo'rozlar yong'oqsimon tojli avlod olindi. Topishimiz kerak ota-ona formalarining genotipini va F1 avlodlarining genotipini. Buning uchun yong'oqsimon tojli tovuqlarni dominant gamazigota formasidan foydalanamiz. Dominant gamazigota formasi katta A, katta A, katta B, katta B. Chatishtiramiz. Oddiy tojli xo'rozlar bilan uning genotipi kichik A, kichik A, kichik B, kichik B. Birinchi qiladigan ishimiz gametalar olish. Dominant gamazigota bo'lganligi uchun bulardan bitta gameta olinadi, ya'ni katta A, katta B. Gamazigota forma bo'lganligi uchun bundan ham bitta gameta olamiz. Kichik A, kichik B. Keyingi ishimiz F1 avlodlarini olish. F1 bu birinchi avlod. Katta A, kichik A, katta B, kichik B. Demak, F1 avlodlarimizda olgan tovuq va xo'rozlarimizning genotipi di getrozigota bo'ldi. Yoniga genotipi di getrozigota deb yozib qo'ysak bo'ladi. Fenotipi esa yong'oqsimon tojli. Ota-ona formalarining genotipi quyidagicha. Javob yozsak bo'ladi. Ota-ona formalarining genotipi katta A, katta A, katta B, katta B. Ota organizmniki esa kichik A, kichik A, kichik B, kichik B. Biz masalamizning 2-chi bandini yechdik. Masalamizning D bandida F1 tovuq va xo'rozlarning 50% yong'oqsimon, 50% no'xatsimon tojli formalar olingan. Biz topishimiz kerak genotipning, ya'ni ota-ona genotiplarini va F1 avlodlarining genotiplarini topishimiz kerak. Buning uchun quyidagi formalarni chatishtirib ko'ramiz. Onaligi uchun quyidagi genotipni olamiz. Katta A, kichik A, katta B, katta B. Otalik formasi uchun esa oddiy tojli xo'rozlar. Kichik A, kichik A, kichik B, kichik B. Birinchi qiladigan ishimiz yana gametalar olish. Gameta olishda o'sha 2N formulasi bo'yicha getrozigota formalar nechta bo'lsa, uning o'sha N darajasiga qo'yilardi. Bizning genotipimizda getrozigotalar bitta bo'lganligi uchun 2 ning birinchi darajasi, ya'ni 2 ta gameta olamiz. Otalik genotipidan esa bitta gameta olamiz. Endigi qiladigan ishimiz F1 formalarini olish. Pinnetka tokchasini chizib olaman. Gorizontal bo'ylab onalikdan olingan gametalarni yozib olaman. Vertikal bo'ylab esa otalikdan olingan gametalarni yozaman. Endigi ishimiz F1 formalarini olish, ya'ni zigotalarni yozib chiqamiz. Katta A, kichik A, katta B,
kichik b. Keyingisi kichik a. Kichik a, katta b, kichik b. F1 avlodlarni oldik. Endi bularning genotip va fenotipini aniqlaymiz. Fenotipiga ko'ra birinchi avlodimiz, ya'ni birinchi zigotamizda tojlari yong'oqsimon tojli. Ikkinchi avlodimiz esa no'xatsimon tojli. Masala shartida berilishiga ko'ra, jami olingan ikkita avlod 100% deb oladigan bo'lsak, 50% yong'oqsimon tojli, 50% no'xatsimon tojli avlod oldik. 50% va 50%. Masala shartida so'ralgan ota-ona formalarining genotipi quyidagicha bo'ladi. Ota-ona formalarining genotipi katta A, kichik A, katta B, katta B. Bu onalikning genotipi. Otalikning genotipi esa kichik A, kichik A, kichik B, kichik B. F1 avlodlarining genotipi esa quyidagicha: katta A, kichik A, katta B, kichik B. Ikkinchisi kichik A, kichik A, katta B, kichik B. Masalamizning D bandini yechdik. Masalamizning E bandida tovuq va xo'rozlarning 25% gulsimon, 25% no'xatsimon, 25% yong'oqsimon, 25% oddiy tojli tovuq va xo'rozlar olingan. Bizning topishimiz kerak bo'lgani ota-ona formalarining genotipi va F1 avlodlarining genotipini topishimiz kerak. Buning uchun quyidagicha tatishtirish o'tkazib ko'ramiz. Ya'ni yong'oqsimon tojli tovuqlar bilan oddiy tojli xo'rozlarni chatishtiramiz. Yong'oqsimon forma uchun digitrazigota formani tanladim va uni chatishtiramiz oddiy tojli xo'rozlar bilan. Quyidagi genotipimizda gitrazigotalar soni 2 bo'lganligi uchun gameta olishda 2n formulasiga qo'yganimizda 2 ning 2-chi darajasi bo'ladi. Ya'ni 2 ning 2-chi darajasi bu 4 ga teng degani. Demak, quyidagi genotipimizdan 4 xil gameta olamiz. Bu onalikdan olingan gametalar bo'ldi. Endi otalikdan, ya'ni oddiy tojli xo'rozlardan gameta olamiz. Bunda gamazigota resessiv organizm bo'lganligi uchun bitta gameta olinadi. A, B. Bu oddiy tojli xo'rozlardan olingan gametalar hisoblanadi. Endigi ishimiz F1 avlodlarini olish. Buning uchun pinnetka tekchasini chizib olamiz. Gorizontal bo'ylab onalikdan olingan gametalarni yozib chiqaman. Onalik belgisini qo'ydim mana va olingan gametalarni ketma-ketlikda yozib chiqaman. Katta, katta B, birinchi katakchamizga joylaymiz. Katta, kichik B, ikkinchi katakchamizga joylaymiz. Kichik A, katta B, uchinchi katakchamizga joylaymiz. Kichik A, kichik B, 4-chi katakchamizga joylaymiz. Otalikdan olingan gametalarni esa vertikal bo'ylab joylashtiramiz. Endigi qiladigan ishimiz zigotalarni yozib chiqish. Birinchisi katta A, kichik A, katta B, kichik B. Keyingisi katta A, kichik A, kichik B, kichik B. Keyingisi kichik A, kichik A, katta B, kichik B. Va oxirgisi kichik A, kichik A, kichik B.
kichik b, kichik b. F birda 4 xil avlod oldik, ya'ni 4 ta avlod oldik. Bularning fenotiplarini yozib chiqamiz. Birinchisi yong'oqsimon tojli. Ikkinchisi gulsimon tojli. Uchinchisi no'xatsimon tojli va to'rtinchisi oddiy tojli avlodlar oldik. Fenotipi bo'yicha agar olingan 4 ta avlodimizni 100% deb hisoblasak, olingan avlodlar 25% dan, ya'ni yong'oqsimon tojli 25%, gulsimon tojli 25%, no'xatsimon tojli 25% va oddiy tojli avlod 25% dan oldik. Ota-ona formalarining genotipini yozib qo'yamiz. Bu ota-ona formalarining genotiplari bo'ldi. Biz masalamizni yechib bo'ldik. Keyingi masalamizda xushbo'y no'xat o'simligi gultoj barglarining qizil bo'lishi 2 allel bo'lmagan dominant gen ta'sirida ro'y beradi. Digitrazigota qizil gulli xushbo'y no'xat 2 ta allel bo'lmagan gen bo'yicha gamazigota bo'lgan oq gulli resessiv xushbo'y no'xat bilan chatishtirilgan. Hosil bo'lgan F1 ning genotip va fenotipini aniqlang. Quyida xushbo'y no'xat o'simligining qizil va oq gultoji bargli formalarining fenotip va genotiplari berilgan. Yuqorida qizil gultoji bargli formalarining genotiplari, quyida esa oq gultoji bargli formalarning genotiplari berilgan. Bizning masalamiz shartida digetrazigota qizil gulli formalari resessiv gammazigota oq gulli formalar bilan chatishtirilgan va F1 da qanday avlodlar olinganligi so'ralgan. Bizni qiladigan ishimiz birinchisi gametalar olish bo'ladi. Gametalar olishda bizga ma'lum digetrazigota formalardan 4 xil gameta olardik. 4 xil gameta oldik mana. Resessiv gammazigota formadan bitta gameta olinadi. Gametani oldik. Endigi ishimiz F1 avlodlarini olish. F1 da biz quyidagicha avlodlar oldik. Bitta qizil gulli digetrazigota formali o'simlik va 3 ta oq gultoji bargli o'simliklar olindi. Masalamiz shartida so'ralgan F1 avlodlarining genotiplari qanday nisbatda edi? Genotiplarga qarab chiqamiz. Olingan avlodlar ichida bir-biriga o'xshash genotipli formalar yo'q. Shuning uchun nisbat 1-1-1-1 nisbatda bo'ldi. Bu genotip jihatdan nisbat. Fenotip jihatdan nisbat esa ularning gultoji barglarining rangiga qaraladi. Bitta qizil gultoji bargli, 3 ta oq gultoji bargli formalarni oldik. Demak, fenotip jihatdan nisbat 3:1 bo'ldi. Hurmatli o'quvchilar, bugungi darsimizda sizlar bilan noallel genlarning o'zaro ta'siriga doir masalalar yetish bilan tanishdik. Sizga uyga vazifa mavzuni o'qish, tayanch so'zlarni daftaringizga yozish, ularga ta'rif berish va yod olish. Mavzuda berilgan qolgan masalalarning yechimini daftaringizda mustaqil ravishda o'zingiz yechishingiz uyga vazifa qilib beriladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Xayr, sog' salomat bo'ling. Tilimning chegaralari mening dunyoimning chegaralaridir. Ludvig Wittgenstein. Zamonaviy dunyoda chet tillarni o'rganish talabi kun sayin ortib bormoqda.
Hozirgi kunda keng tarqalgan chet tillardan biri bu ingliz tilidir. Ammo savol tug'iladi. Nega chet tilini o'rganishimiz kerak va kundalik hayotimizda qanday foydalanishimiz mumkin? Keling, shu masalani ko'rib chiqaylik. Dunyoga boshqa nazar bilan qarash. Gap shundaki, har bir tilda so'zlashuvchi xalqning tarixi va madaniyati namoyon bo'ladi. Til tarkibida shu tilda so'zlashuvchi xalqning fikrlash tarzi va dunyoqarashi aks etadi. Xorijiy tilni o'rganar ekansiz, siz bu tilga sho'ng'ib, dunyoni boshqa nuqtai nazardan anglash qobiliyatiga ega bo'lasiz. Xorijiy tillarni o'rganish muhimligi ingliz tili misolidagi ba'zi ma'lumotlar orqali taqdim etamiz. Biznesda ingliz tilining roli. Hozirgi globallashuv davrida xalqaro biznesni ingliz tilida yuritishda shartnomalar tuzish, doimiy ishbilarmon yozishmalar olib borishda, qo'ng'iroqlarga javob berish, muzokaralar, taqdimotlar va boshqa professional faoliyatlarni amalga oshirish uchun kerak. Ta'lim olishda ingliz tilining roli. Dunyoning aksariyat davlatlarida ingliz tili allaqachon biznes tiliga aylanib bo'lib, unda qariyb 1 milliard 100 million kishi suhbatlashadi. Hamda 400 million kishi uchun bu ona tili hisoblanadi. Internetga kelsak, ma'lumotlarning 90% ingliz tilida saqlanadi. Bundan tashqari, dunyodagi barcha kitoblarning 28% ingliz tilida chop etiladi. Demak, ma'lumotlarning asosiy qismini ingliz tilini bilish orqali o'rganish mumkin. Texnologiyalarni o'rganishda ingliz tilining roli. Dunyoning eng ilg'or innovatsiyalari, yangiliklari, know-how'lar birinchi ingliz tilida chop etilib, ommaga taqdim etiladi. Dunyoning ilmiy va texnik nashrlarning 50% ingliz tilida chop qilinib, dunyodagi ilm, fan va texnologiyalardan doimiy xabardor bo'lish uchun ingliz tilini bilish juda muhim. Musiqa va madaniyatni o'rganishda ingliz tilining roli. Sizga musiqa tinglash yoqadimi? Bugungi kundagi juda ko'p hit paradlarda chet el musiqasi o'rin olgan. Bu yaxshi ham, yomon ham emas, shunchaki fakt. Siz bundan o'zingizga maksimal darajada foydalanishingiz mumkin. Birinchidan, qo'shiq nima haqida kuylanayotganini, uning ma'nosiga e'tibor qaratib, shu bilan birga xonanda o'z ijodi bilan nima demoqchi bo'lganini tushunasiz. Film. Xorijiy tilni bilsangiz, xorijiy filmlarni asl nusxada tomosha qilishingiz mumkin. Sevimli aktyor va aktrisalarning tabiiy ovozini tinglab, zavq qilasiz. Film va multfilmlardagi ba'zi hazillar, so'z o'yinlarining tushunishda muammo bo'lmaydi. Madaniyatlarning birlashuvi va globallashuv. Hozirgi kunda turli millatlarning madaniyati bizning milliy madaniyatimiz bilan uyg'unlashayotgan davrda ulkan axborotlar oqimidan hayotimizga salbiy yoki ijobiy ta'sir ko'rsatuvchi axborotlarni ajratib olishimiz kerak. Shuning uchun chet tilini bilish muhim, fikrlash, ishbilarmonlik qobiliyati hamda hayotingizda muvaffaqiyatga erishishni xohlaysizmi? Muvaffaqiyat haqidagi eng yaxshi kitoblarni Napoleon Hill, Jay Abraham, Stephen Covey, Warren Buffett va boshqa kitoblarni asl tilda o'qib chiqsangiz, hayotda hamma narsa ham pulga taqalmasligiga ishonch hosil qilasiz. G'arb muvaffaqiyatining ortida chuqur ichki falsafa hamda dunyoni o'zgacha idrok qilish yotadi. Eng asosiysi, chet tilini o'zlashtirish chog'ida atrofingizda chet elliklarni uchrata boshlaysiz. Shuning uchun ular bilan to'g'ri muloqot qilishni o'rganish lozim, chunki muloqot bizni insonlar bilan yaqinlashtiradi. EduMarket platformasidan ro'yxatdan o'tish bo'yicha bosqichma-bosqich ko'rsatma. EduMarketdan ro'yxatdan o'tish uchun quyidagilarni bajaring. Ilova kiriting va qahramonni tanlang. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Login tugmasini bosing va yarating. Jinsni tanlang. Tug'ilgan sanani to'ldiring. Davlatni tanlang. Maxfiy parol yarating. Maxfiy parolni takroran kiriting. O'z haqingizda quyidagi qo'shimcha ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin. Ism, familiya, elektron pochta va telefon raqamingiz. Saqlash tugmasini bosing. Mazkur ma'lumotlarni kiritish muhim emas. Yuqoridagi o'ng tarafdagi keyingisi so'zini bosing. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng o'yindan to'laqonli foydalanishingiz mumkin. Shuningdek, ilovani ro'yxatdan o'tmagan holda sinovdan o'tkazishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz kimyo fanidan 9-sinf temir mavzusi bilan tanishib chiqamiz. O'tgan darslarda biz metallar to'g'risida umumiy ma'lumotlarga ega bo'lgan edik. Mana bugun biz temir elementning davriy jadvaldagi o'rni, atom tuzilishi, tabiatda tarqalishi, olinishi, fizik xossalari va kimyoviy xossalari bilan tanishib chiqamiz. Darsni boshlashdan oldin sizlarga qiziq bir savol beraman. Nima uchun bizning qonimiz
qizil rangda? Mana shu savolga bugun darsimiz davomida javob olasiz degan umiddaman. Demak, bugungi darsimizda avvalo elementlarni davriy jadvaldagi o'rni bilan tanishamiz, ya'ni temir davriy jadvalda qanday o'ringa ega? Darsligimizning birinchi betida davriy jadval ko'rsatilgan. Ko'rsatilgan davriy jadvalda temirning o'rnini bemalol ko'rishimiz mumkin. Temir davriy sistemada 8-guruh yonaki guruhchasida joylashgan. Tartib raqami 26. Atom massasi 55.847, biz uni 56 deb ham olishimiz mumkin. D metallar oilasiga mansub. Demak, biz temirning atom tuzilishi bilan tanishamiz. Temir yuqorida ta'kidlab o'tganimdek D elementlar oilasiga kiradi. Demak, uning oksidlanish darajasi ham shu asosda o'zgaradi. Elektron konfigurasiyasi asosida kimyoviy reaksiyalarda temir 4s tashqi elektron qobig'idan 2 elektron ajratib, musbat 2 zaryadi ioniga aylanadi. Temir musbat 2 ioni esa 3-d qavatdan yana 1 elektron ajratib, musbat 3 zaryadi ioniga aylanishi mumkin. Demak, shundan ko'rishimiz mumkinki, temir o'z birikmalarida musbat 2 va musbat 3 zaryadlari, ya'ni oksidlanish darajalariga ham ega bo'ladi. Tabiatda tarqalishi. Temir erkin holatda uchramaydi. Tabiatda eng ko'p tarqalgan metallar deb ham atasak bo'ladi. Lekin alyuminiydan keyin yer yuzasida 2-chi o'rinda turadi tarqalish bo'yicha. Ammo olimlarning ta'kidlashicha, hattoki yerning mantiya qismi yoki yadrosi deb atasak ham, u yerda ham temir eng ko'p tarqalgan hisoblanar ekan. Agar shuni hisobga oladigan bo'lsak, yer qobig'ida temir ham eng ko'p tarqalgan metal. Temir massa ulushi jihatidan 4.2%ni tashkil etadi. Temir tabiatda faqat birikmalar holida uchraydi. Osmon jismlarida esa meteoritlarda esa erkin holatda uchraydi. Temirning asosiy minerallari. Temir eng ko'p tabiatda asosan mineral holatda uchraydi. Bundan magnit temir toshi, gematit qizil temir tosh, siderit shpati, limonit qo'ng'ir temir tosh, pirit yoki bu temir kalsidani deb ataladi. Temir qanday olinadi? Temirning olinishi bir necha usullarda. Asosan temir uning oksidlari. Oksidlariga biz vodorod, uglerod yoki bo'lmasa is gazi ta'sir ettirib ham olish mumkin. Buni biz reaksiya jarayonlarida ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, temir alyuminiya termiya usulida ham olinadi. Temir oksidi yoki temir kuyundisiga alyuminiya ta'sir ettirib, asosan sanoatda olinadi. Temirning fizik xossalari. Hayotimizda temirni juda ham ko'p ko'rganmiz. Temir oddiy sharoitda tezda xiralashib qoladi. Ya'ni o'zi xiralashib qolgan bo'lsa-da, lekin asosan temir o'zi kumush simon, oq rangli. Havoda faqat tez xiralashib qoladi, ya'ni oksidlanib qoladi. Yetarlicha yumshoq, bolg'alanuvchan, elektr tokini ham yaxshi o'tkazadi. Temir eng qadimdan demak, ma'lum bo'lgan element. Qadimdan 7 element eng qadimdan mavjud deb aytsak, shulardan eng birinchisi temir hisoblanadi. Temirning suyuqlanish harorati juda ham yuqori, 1534 gradusdan yuqori. Izotoplar soni esa 16 dan ortiq. Kimyoviy xossalari. Yuqorida ta'kidlaganimdek, temir oddiy sharoitda aktiv metal emas. Havoda agar qizdirilganda temir oksidlari aralashmasini, ya'ni temir kuyundisini hosil qiladi. Temir kuyundisining tarkibida asosan temirning 2 oksid aralashmasi bo'ladi. Ya'ni temir 2 va temir 3 oksidlari. Shuning uchun ham temir aralashmasi deb ataladi. Temir qizdirilganda metal maslar, xlor, oltin gugurt, uglerod,
азот билан реакцияга киришади. Қуйидаги реакциялардан кўриниб турибдики, бу ерда асосан темир биринчи нитриди, темир сульфиди, темир карбид ва темир уч хлориди ҳосил бўлади. Кимиёвий хоссалари. Яна биз кимиёвий хоссалари давом эттирадиган бўлсак, ушбу расмга разм солсангиз, бу ерда темирчининг расмини кўрдингиз. Biz qadimdan o'rta asrlardan temirchi degan kasbni bilamiz. Temirchilar temirni juda ham qattiq qizdirgan holda darrov suvga solishadi. Bu suvga solishni oddiy sovutish deb o'ylamang. Aksincha, bu yerda kimyoviy jarayon o'tar ekan. Ya'ni cho'g'lanib turgan temir suv bilan reaksiyaga kirishadi. Reaksiya natijasida esa temir kuyundisi degan kimyoviy modda hosil bo'ladi. Ana shu kimyoviy modda o'sha asboblarni, qurol-aslahalarni o'ta mustahkam bo'lishiga sababchi ekan. Temirning yana biz eng bizga tanish bo'lgan kimyoviy xossalari oddiygina zang. Hayotimizda zang tushunchasini eshitmagan yoki ko'rmagan o'quvchining o'zi bo'lmasa kerak. Ya'ni temirning eng asosiy kimyoviy xossalaridan biri zanglashi oddiy tilda aytiladigan bo'lsa. Nam havo va suvda temir korroziyaga uchraydi, ya'ni yemiriladi. Oddiy so'z bilan zanglaydi. Temir zangining formulasi bu temir 3 gidroksiddan iborat sarg'ish, qo'ng'ir rangli tuzilmadir. Ushbu reaksiyada ko'rinib turibdiki, zanglash uchun oddiy sharoit kerak emas, ya'ni zanglash uchun biz uchun suv, kislorod kerak bo'ladi. Ana shundagina bizda temir 3 gidroksidi, ya'ni zang hosil bo'ladi. Hayotimizda bunday jarayonlar bizga juda ham tanish. Ana endi yana bir asosiy kimyoviy xossalardan biri ularning metallik faolli qatorida temir vodoroddan chap tomonda turadi. Demak, o'z-o'zidan buni tushunarliki, vodorodni o'zidan siqib chiqaradi. Ya'ni xlorid kislota suyultirilgan sulfat kislotadan vodorodni siqib chiqaradi. Musbat 2 oksidlanish darajasiga, ya'ni to'g'ri keladigan tuzlar hosil qiladi. Masalan, temirning sulfat kislota bilan kimyoviy reaksiyasi. Kimyoviy xossalaridan eng yana asosiy xarakterlardan biri ularning suyultirilgan nitrat kislota bilan temirning o'zaro ta'siri. Temir suyultirilgan nitrat kislota bilan reaksiya kirishganda avvalo oddiy isitilganda, ya'ni bunda yuqori harorat bo'lganda NO, ya'ni azot 2 oksidi gazi hosil bo'ladi. Agar juda suyultirilgan va harorat 0 dan 10 gradusgacha bo'lsa, unda azot erkin holatda ajralishi mumkin. Kimyoviy xossalaridan eng yana bir xarakterli faollik qatori asosida temir o'zidan keyingi turgan metallarni ularning tuzlari eritmalaridan siqib chiqaradi. Oddiy rasmga kuzatib nazar tashlang. Bu yerda mis sulfat eritmasi. Mis sulfat eritmasiga temir plastinkasi solindi. Natijada sarg'ish yoki qizil rangli ustki qoplamasi hosil bo'ldi. Bu misning ajralib chiqishi degani, ya'ni reaksiya natijasida mis hosil bo'ldi. Darsimiz boshida temir nima uchun qizil rangni berishi yoki bo'lmasa, nima uchun bizning qonimizning rangi qizil degan savol bilan boshlagan edik. Demak, bugungi bizning darsimiz davomida temir musbat 2 ioni qizil rang berish ekanligini, buni esa shuning sababli ham bizning qonimizning rangi ham qizil ekanligi bilan javobni olishingiz mumkin. Bugungi mavzumiz asosida darslikdan mavzuni o'qish, birinchi va ikkinchi savollarga javob yozish, ya'ni darslikning 165-sahifasida berilgan 3-chi topshiriqni bajarish. Bugungi darsimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'ling. Inson tafakkurning mahsulidir. U nima deb o'ylasa, shunga aylanadi. Mahatma Gandi.
Ko'pgina bolalar maktabda va hayotda muvaffaqiyatga erishishga intilishadi, ammo tushkunlik va negativ kayfiyat salbiy fikrlash bilan o'ziga bo'lgan ishonchni shakllantirishi mumkinmi? Psixologlarning ta'kidlashicha, salbiy fikrlash davrimizning dolzarb muammosidir. Bolalar o'zlari anglamagan holda hayotlariga salbiy narsalarni jalb qilishadi. Shuning uchun ularning orzu-umidlari hali ham orzu-umidligicha qolib ketishi mumkin. Ijobiy fikrlash bu dunyoga, ishga va o'ziga nisbatan bo'lgan ijobiy munosabat, mashaqqatli mashg'ulot orqali olish mumkin bo'lgan zarur va foydali odat. Bizning fikrlarimiz, borlig'imiz va kelajagimizni shakllantirib, hozir qanday yashayotganimiz va ertangi kunimiz qanday bo'lishiga salbiy yoki ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Ijobiy fikrlarning kuchi shubhasizdir. Optimistlar samarali ishlab ko'proq pul topadilar. Hayotda ijobiy tasavvurga ega bo'lgan insonlar kasal bo'lish ehtimoli kamroq bo'lib, buni 30 yil avval psixologlar Lawrence Sheyer va Charles Corver tomonidan aniqlangan. Keling, ijobiy fikrlashni afzalliklarini ko'rib chiqamiz. Muammolar shunchaki muammo xolos. Ijobiy fikrlaydigan insonlar muammoni ko'rib turib, ularning nimaga olib kelishini o'ylamasdan, shunchaki uni hal qilish yo'lini qidiradilar. Yangiliklarga yo'l ochiladi. Salbiy fikrlaydigan insonlar juda ehtiyotkor bo'lishadi va hatto yangi narsalarga nisbatan ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lishadi. Ijobiy kayfiyatdagi insonlar har doim yangi narsalarga tayyor bo'lishadi. Ular hatto eng g'ayrioddiy va jasur g'oyalarni ham xursand qabul qilishadi. Ishonch ko'payadi. Ko'pgina iste'dodli va g'ayrioddiy insonlar ko'pincha o'zlariga va iste'dodlariga yetarlicha ishonmagani uchun o'z imkoniyatlaridan foydalanmaydilar. Ijobiy fikrlayotganingizda eplay olasizmi yoki yo'qmi, oldingizda to'siq paydo bo'ladimi, bo'lmaydimi? Shunchaki harakat qilasiz va iste'dodlaringizni amalga oshirasiz. Quvvat va ilhom. Fikrlar mutlaqo ijobiy yo'nalishda yo'naltirilganda, inson miyasida baxt gormoni endorfin ishlab chiqara boshlaydi va ko'plab yorqin g'oyalar, samarali rejalar paydo bo'lishiga, shuningdek, dangasalikni yengishga yordam beradi. Quvvat va to'liq ishonch hissi paydo bo'ladi. Bu esa muvaffaqiyat kalitidir. Bolalar o'zlarini doimo ishonchli his qilishlari uchun ularni rag'batlantirish lozim. Ularni qo'llab-quvvatlang, ularga ishonch bildiring va doimo hayotga bo'lgan ishonchni rivojlantiring. Shundagina farzandingiz qalbida hayotga uchraydigan muammolardan qo'rqmaydigan, jasur va o'ziga ishonch bilan qaraydigan inson etib tarbiyalagan bo'lasiz. EduMarket platformasidan ro'yxatdan o'tish bo'yicha bosqichma-bosqich ko'rsatma. EduMarketdan ro'yxatdan o'tish uchun quyidagilarni bajaring. Ilova kiriting va qahramonni tanlang. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Login tugmasini bosing va yarating. Jinsni tanlang. Tug'ilgan sanani to'ldiring. Davlatni tanlang. Maxfiy parol yarating. Maxfiy parolni takroran kiriting. O'z haqingizda quyidagi qo'shimcha ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin. Ism, familiya, elektron pochta va telefon raqamingiz. Saqlash tugmasini bosing. Mazkur ma'lumotlarni kiritish muhim emas. Yuqoridagi 10 tarafdagi keyingisi so'zini bosing. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng o'yindan to'laqonli foydalanishingiz mumkin. Shuningdek, ilovani ro'yxatdan o'tmagan holda sinovdan o'tkazishingiz mumkin. Здравствуйте, дорогие ребята! Начинаем урок литературного чтения в 9 классе. Тема нашего урока – Расул Гамзатов, стихотворение «Журавли». Откройте, пожалуйста, страницу 131 учебника. Расул Гамзатович Гамзатов родился 8 сентября 1923 года в семье народного поэта Дагестана Гамзата Цадасы. Его отец был честным, мудрым человеком, который острым словом высмеивал недостатки общества. Расул Гамзатов учился в Аранинской средней школе и в Аварском педучилище, после окончания которого работал учителем, помощником режиссера, корреспондентом аварской газеты «Большевик Гор», редактором радиопередач. Расул Гамзатов начал писать стихи, когда ему было 9 лет. В 1943 году вышла его первая книга стихов на аварском языке. Ему было тогда всего 20 лет. С тех пор он написал очень много стихотворений, они вышли на аварском, на русском языках, на многих языках мира. Это такие книги, как «В горах мое сердце», «Берегите друзей»,
«Мой Дагестан». Основными темами творчества Расула Гамзатова является история родной земли, образ матери, любовь к женщине. Расул Гамзатов писал стихи на аварском языке. Стихи и поэмы Расула Гамзатова переводили на русский язык такие мастера пера, как Илья Сельвинский, Сергей Городецкий, Семен Липкин, Юлия Нейман, Роберт Рождественский, Андрей Вознесенский, Наум Гребнев, Марина Ахмедова и многие другие. Сам Расул Гамзатов перевел на аварский язык стихи Пушкина, Лермонтова, Некрасова, Блока, Маяковского, Есенина, арабского поэта Абдул-Азиз Хаджи и многих других. За труды Расул Гамзатов отмечен званиями и премиями. Народный поэт Дагестана, лауреат международной премии «Лучший поэт 20 века», лауреат премии писателей Азии и Африки «Лотос», лауреат премий Джавахарлала Неру, Фердауси, Христо Ботева, Гамзата Цадасы. Многие стихи Расула Гамзатова стали песнями. Они привлекли внимание многих композиторов Дагестана, Кавказа, России и других республик. Издательство «Мелодия» неоднократно выпускало пластинки и диски с песнями на стихи поэта. В 1965 году дагестанский поэт Расул Гамзатов приехал в составе русской делегации в японский город Хиросиму на открытие памятника «Девочка с журавлем в руках». Этот памятник посвящен девочке Садаку, которая стала жертвой ядерной бомбардировки. Поэта поразила история маленькой мужественной девочки Садаку. Когда на Хиросиму сбросили атомную бомбу, Садаку было всего 2 года. Через 10 лет эхо ядерного взрыва достигло стен их дома. Садака заболела тяжелой болезнью – лейкемией. В Японии существует обычай, если сделаешь 1000 журавликов из бумаги, исполнится твоя заветная мечта. В госпитале она вырезала из бумаги журавликов, веря в легенду, что когда их будет 1000 штук, наступит выздоровление. Вырезать птичьи фигурки ей помогали одноклассники и многие другие люди. Мечта Садаку стала мечтой 1000 людей, но болезнь оказалась сильнее. Чудо не произошло. Садаку умерла 25 октября 1955 года. Возвращаясь домой, Расул Гамзатов думал о девочке Садаку, о своем умершем отце и о братьях, которые не вернулись с войны. Приехав домой из Японии, он написал стихотворение «Журавли» о всех, кто не вернулся с войны. Поэт написал ее на аварском языке. Певец Марк Бернес увидел стихотворение в журнале «Новый мир». Переработав его с помощью переводчика Наума Гребнева, Бернес попросил композитора Яна Френкеля написать к нему музыку. Зазвучавшая песня «Журавли» стала песней-реквиемом, гимном памяти погибшим во время войны солдатам, которых авторы сравнивали с клином летящих журавлей. Упоминания о прекрасной птице журавле встречаются в культурах многих народов мира. Практически везде журавль олицетворяет положительное и светлое начало. В Японии образ журавля Цуру символизирует долголетие и процветание. Ребята, давайте сейчас с вами вместе послушаем песню Расула Гамзатова в исполнении Марка Бернеса.
Ребята, давайте познакомимся с новыми словами. Журавли, турналяр. Подавать голос, овоз бермок. Клич, громкий возглас. Нара. Сизый, кукымтыр. Мгла, губар. Окликать, чакырмок. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Так писал Расул Гамзатов. Ребята, он написал это стихотворение о всех солдатах, не вернувшихся с войны. Посвятил стихотворение девочке Садаку. Через много лет песня «Журавли» в исполнении ансамбля Александрова прозвучала в Японии. Так белые журавли из древней легенды возвратились в страну, где Расул Гамзатов увидел памятник маленькой девочки с журавлем в руках, ставшей жертвой самого страшного в мире оружия. И поэтому мы должны помнить, что война – это горе, это смерть, это страдание. И каждый раз, видя в небе журавлей, не забывать тех, кто принес нам этот драгоценный мир. Расул Гамзатов ушел из жизни 3 ноября 2003 года. Но его творческая энергия, заложенная в его стихах, светлая лиричность и глубокая мудрость его поэзии пленяют и очаровывают каждого, кто к ней прикасается и по сей день. Запишите, пожалуйста, домашнее задание. Выразительно прочитайте стихотворение «Журавли». Письменно ответьте на вопросы на странице 132-133. Дорогие ребята, на этом наш урок подошел к концу. До новых встреч! Кундалика – это цифровая образовательная платформа, которая позволяет не прерывать школьное обучение даже в период карантина. Педагоги могут выставлять оценки и выдавать домашние задания, прикреплять файлы, оставлять комментарии ученикам и переписываться с родителями. С помощью Кундалик ребята могут самостоятельно изучать новые темы, выполнять задания, получать оценки, не выходя из дома. На платформе также удобно общаться с одноклассниками. Родители могут просматривать оценки и расписание. Также у них есть возможность читать и комментировать школьные объявления. На сайте в разделе «Новости» представлены подробные видеоинструкции для педагогов, учеников и родителей. Также на портале службы поддержки вы найдете ответы на популярные вопросы и подсказки по работе в Кундалик. С инструкциями и новостями компании можно также ознакомиться на официальных страницах Кундалик в социальных сетях. В видеоблоге Кундалик можно посмотреть отчеты семинаров, послушать интервью с педагогами, ознакомиться с инструкциями по работе с мобильным приложением и сайтом Кундалик. При возникновении вопросов или сложностей при работе в системе вам всегда помогут в службе поддержки. Вы можете задать свой вопрос, написав письмо на электронную почту team@kundalik.com или позвонив по телефону +99878 888-82-82. Ассаламу алейкум, достлар! Хозир біз біргелікті Хан Академиясының онлайн видео дарслар оламыге йол оламыз. Қаны кеттік! Ва бугунги мавзуимиз манфий сонлар. Биз сиз билан жуда ҳам қизиқарли ҳосани ифодалаб олдик. Тига 6та гулни жойлаштиринг. 1. Ерга мана бу траектория бўйлаб тушади. Ана энди тангенс тетани топиш иш эмас. Демак, ёзиб оламиз.
Assalomu alaykum, jahon durdonalariga oshno bo'lib, jahon adabiyotidagi eng nodir asarni o'rganayotgan aziz o'quvchilar. Bugun darsimizda Hamlet fojiasini o'rganishni davom ettiramiz. Yo hayot, yo mamot. Masala shundoq. Joizmikin u Jabru Jaffor falakning jazosiga har daqiqa chidasa yurak. Yo balolardan dengiziga ko'ndalang bo'lib, qoyishlar va tashvishlarga chek qo'ymoq kerak. Aziz o'quvchilar, menimcha bu misralarni siz men bilan baravar jo'ravozda o'qidingiz. Chunki bugungi darsimizga yod olib kelishingiz kerak bo'lgan Hamlet monologidan aytilgan parcha edi. Hurmatli o'quvchilar, darsimizga bugun siz Hamlet timsoliga tavsif va bu tavsifni adabiyot daftaringizga yozgan bo'lsangiz, agar vazifalarni to'liq bajargan bo'lsangiz, bugungi darsimizni siz bilan baravar o'rganishimiz oson kechadi. Demak, darsimiz mavzusi asar timsollariga tavsif. Yozgan javoblaringizni hozirgi javoblar bilan muqoyasa qiling, kerakli o'rinlarni to'ldirishga ham harakat qiling. Demak, Hamlet juda aqlli, insofli, chuqur fikr hamda mulohazali, haqiqat yo'lida hech kimdan va hech narsadan qo'rqmaydigan ajoyib shaxs. Uni yuksak odamiylik va insonparvarlik bezab turadi. Hamlet Daniyani men uchun zindon der ekan, mamlakatda adolatsizlik, xiyonat avj olganligini ochiq aytadi. Taxtga loyiq bo'lmagan nopok odam davlatdorlik qilar ekan, u elu yurtga faqat baxtsizlik keltirishini ta'kidlaydi. Agar shu jumlalar siz yozgan qaydlarda aytilgan bo'lsa, demak javoblaringiz to'g'ri. Aziz o'quvchilar, darsimiz davomida biz endi asar timsollarini bir qancha usullar bilan tahlil qilishga harakat qilamiz. Demak, birinchisi siz darslarda qo'llaydigan feismo usuli. Demak, bunda fikrimizni bayon qilamiz. Fikrimiz bayoniga sabab ko'rsatish lozim va shu sababni isbotlovchi misol keltirish va bular asosida fikrimizni umumlashtirishimiz kerak bo'ladi. Hamlet. Fikr. Hamlet tavakkalchi jangchi emas. U o'ychil, faylasuf fikr odami. Unga asar matniga tayangan holda sabab ko'rsatamiz. Besabab qotilga aylanishni, begunoh kishilarning qoni to'kilishini istamaydi. Misol keltiramiz. Hamlet aktyorlar vositasida Klavdiyning haqiqiy qotil ekanligini isbotlab beradi. Va aytilgan fikrlarni endi umumlashtiramiz. Hamlet fikrlari og'ushida, istiroblar iskanjasida qolgan o'z davrining insonparvar vakili sifatida eng muhim masalalarning yechimini topishga intiladi. Hatto uning o'limini ham insoniylikning yovuzlik ustidan g'alabasi sifatida qabul qilish mumkin. Asardagi Hamletga zid bo'lgan eng asosiy obraz bu soxta qaror Klavdiy. Qani endi Klavdiy obrazini biz Feismo usulida ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Demak, fikr. Klavdiyning fojiasi xudbin va manfaatparast ekanligida. Sabab u munofiq va shuhratparast, hokimiyatni egallash yo'lida hech narsadan toymaydi. Misol keltiramiz. U akasining qotili malikani xiyonatga undadi. Hamletni ham o'ldirishga tayyor. Fikrlarimizni umumlashtiramiz. Manfaatparastlik shunday kasallikki, istaklari qondirilgan sayin talablari ortib boraveradi. U insonni razolat botqog'iga yetaklaydi. Mana aziz o'quvchilar, biz asardagi ikkita asosiy qahramonni Feismo usulida tavsifladik va tahlil qildik. Bu usul biz uchun nimaga kerak? Odatda siz asar tahlili haqida gapirganda darslikda berilgan ma'lumotlarga chegaralanib qolasiz va har doim aytilgan qolipdagi so'zlardan tashqariga chiqish siz uchun qiyin bo'lib qoladi. Feismo usulida esa sizning fikringiz aniq, mantiqli, ravon va izchil bo'ladi. Davom etamiz. Biz asar qahramonlarini endi ikkinchi bir usul, SWOT tahlili bilan ko'rib chiqamiz. Demak, siz bu usulni bilasiz. SWOT inglizcha so'zdan olingan bo'lib, qahramonning kuchli, zaif tomonlari, imkoniyatlari va xavfli tomonlari degan. Bu usulda tahlil asar qahramoniga to'laqonli baho berishdi. Qahramon xatti-harakatlarini to'laqonli o'rganishda biz uchun qo'l keladi. Demak,
Hamlet timsolining SWOT tahlili. Hamlet kuchli tomonlari. Aqlli, dono, fikrli yigit. Har bir qadamini o'ylab bosadi. Har bir gapini o'ylab gapiradi. Demak, bu qahramonimizning kuchli tomonlari. Imkoniyatlari. U avvalgi qirolning o'g'li, ya'ni valiyaxt shahzoda. Otasining arvohi unga haqiqatni oshkor etishi. Hamletning zaif tomonlari nima edi? U mehribon o'g'il, oriyatli yigit. U otasi o'limini og'ir kechiradi, yo'qotish dahshatidan qutila olmaydi va uning ikkilanishlari doimiy. Hamlet timsolining xavfli tomonlari. Xiyonatkor Klavdiy to'qigan o'rgimchak to'ri, Poloniyning o'g'li qilichboz Laert bilan bo'lgan jangi. Siz Hamlet timsolini tavsiflash jarayonida uning yana shu kuchli, zaif yoki xavfli tomonlariga o'z fikrlaringizni qo'shishingiz mumkin. Keyingi timsol haqida gaplashamiz. Ana endi yana Klavdiy timsoli. Uning kuchli tomoni nima deydi? Klavdiy qirol. Aqlli, tezkor, shafqatsiz. Imkoniyatlari nima deydi? Hokimiyat, boylik, mamlakat, malika uning tasarrufida. Zaif tomonlari. U akasining qotili. Ya'ni birodar kush o'zi aytganidek va xalq undan norozi. Klavdiy obrazining xavfli tomonlari. Shahzoda Hamletdan xavotirda. Aktyorlar va ular ko'rsatgan tomosha. Chunki aktyorlar tomoshasi Klavdiyga o'zining kim ekanligini aniq aytib qo'ydi. Keling, yana bir timsolni biz SWOT tahlilida ko'rib chiqaylik. Demak, malika Gertruda. Uning kuchli tomonlari. Malika va shahzodaning onasi ekanligi. Uning imkoniyatlari, uning o'g'li Hamlet taxt vorisi. Agar soxta qirol o'lgandan keyin ham u malikalik mansabida turaverardi. Zaif tomonlari. Malika vafodor emas, qirolga ta'sir ko'rsata olmaydi. Va bu obrazning xavfli tomonlari Klavdiyning xatti-harakatlari. Mana aziz o'quvchilar, biz hozir darsimiz davomida bir qancha timsollarga Facebook usulida, SWOT tahlil usulida tavsif berishga harakat qildik. Siz xuddi shunday usulda Yovuz va Makkor Poloniyga, Ofeliyaga yoki bo'lmasa Hamletning haqiqiy do'sti Horatsio timsoliga mana shunday usullarda tavsif berishingiz mumkin. Xulosa o'rnida shuni aytish kerakki, Hamlet asari Hamlet fojiasi insoniyat paydo bo'lgandan beri yonma-yon kelayotgan ezgulik va yovuzlik, xiyonat va sadoqat, jinoyat va jazo singari sifatlar o'rtasidagi kurash tasvirlangan nodir asar hisoblanadi. Shakespeare ham insonni har jihatdan yetuk, kamchiliklardan xoli, odam degan mukarram nomga munosib ko'rishni xohlaydi. Biz sizga bugungi darsimiz davomida vazifa sifatida Hamlet timsoliga tavsif mavzusida insho yozishni topshiramiz. Odatda insho so'zini eshitgan juda ko'p o'quvchilarda bir ozgina hadik, qo'rquv paydo bo'ladi. Men nimani yozaman deydi yoki bo'lmasa ki darslikda berilgan voqealarni belgilab-belgilab daftarga qayd eta qolay degan fikr ham o'tadi. Aziz o'quvchilar, agar siz asar qahramonini hozir biz o'rgatgan usullarda tahlil qilsangiz, uni chuqur o'rgansangiz, bu siz uchun insho yozishga qiyinchilik tug'dirmaydi. Yordam bo'lish uchun men bir usulni sizga ko'rsatishim mumkin. E'tibor bering. Hamlet timsoliga insho yozmoqchisiz. Asosiy fikrlarni jamlash kerak. Hozirgi usullarda qilingan tahlillar sizga tayanch bo'lib turibdi. Siz Hamletning avvalo samimiy inson ekanligini va o'ziga talabchan shaxsligini, ba'zan jur'atsiz yigit qiyofasida ko'rinishini, lekin baribir dono va fikrli shahzoda, o'yinchil faylasuf sifatida asar matniga tayangan holda misollar topa olsangiz, aminmanki inshoingiz samimiy, to'g'ri va ravon yozilgan bo'ladi. Demak, bugungi darsimizdan sizga topshiriq. Hamlet timsoliga tavsif mavzusida insho yozish. Xayr, keyingi darslarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling.
Thank you.